Ana dostlar ikinci otları satılıyorduk. Üçte var bugün. Hazır birincisini kursatıp ettik. Bu ikinci otları bu. Hazır. Bunu hem tanıştırıp ettik akamız özü. Abdülaziz akamız. Ot digası Abdülaziz aka bula. Abdülaziz akadan sonra orası da telefonlaşıp. Şu ekranda konup durgan nomerlerge. Abdullah aka ikincisini ham tanishtirib o'tin qani. Aka ikincisini ham o'stirim. Mana ko'ryapsizlar. Bitta chiroyli poyimiz. Yana bir bor assalomu alaykum sizga. Assalomu alaykum aka yana bir. Kuzatuvchilarimizga bir aniq ma'lumot berib o'tib keting Abdullah aka. Yosh 4. Zoti Arlovskiy Risak. Toza risak emas lekin. Otası mı, onası risakta şunu çatışka. Peki herke zardaları kare. Bu yavrum yaş. Bu toylarınızdan Kırgızistan'dan ki gene hemen? Kırgızistan'dan ki gene. Bu bile birinci toy ikilesi ten ki gene. Ten ki gene ikilesi. 10 gün buldu 10 gün. 10 gün mas. Rasa 7 gün buldu ki. Bir hafta buldu bana rasa. 7 gün buldu. Narxlar qanaqa qabul yapti ki birinci onda boyları, yaşı. Boyları herke boyu 1.60. Boyu bana 1.60 herke. 1.60 rad barasa. Bo'ylari. Haligi yosh o'g'liga olib beraman degan bir yaxshi niyatdagi odam bo'lsa, shuni o'g'liga olib beraylik. Bu ham o'sha xarakteri zo'r buning. Mana ham oyoqlarini ushlatib aka. Berim bo'lmoq. Ko'rdingiz taqagan turaveradi. Orqalari ham hamma yo'g'i kelishgan o'tdi. Laqabi limonchik aka. Limonchik a? Limonchik deb o'zimiz nomlab qo'ygan aka. Laqabi limonchik. Obunachilarimizga ham yoqadi chunki bu ko'rinishi o'ta zardalari ham kuchli ekan toylarimiz. Necha yoshini qancha dedingiz? Yosh 4 yosh aka. 4 yosh. Mana tishlari bilan ma'lum. Mana ko'rinyapti. Mana chak pastki tishdan oziqlar yo'rga tepada mana oziq yo'q. Ko'rindimi? Ha, ko'rindi mana. Tepada oziq yo'q, pastki oziqlarni yorib qo'ydi. Mana ko'rdilaringiz. Hozir kecha kunduz ot 4 yosh. Mana qaytsa bo'ladi. Keyin bu puli qanday babi obunachilar ko'radigan odamga juda qiziq. Qanchalarga berar ekan bu narxini deydi. Pulini hozir otni bir minib ko'raman. Keyin aytaman. Hozir otni xarakterini ko'rsatmasdan turib pulini aytsam obunachilar birdaniga xafa bo'ladi. Ha, shunday lekin. Juda tez ekan mana. Qashqadaryo, Surxondaryo, O'zbekistonni hamma joyiga tortsa bo'ladi. Samarqand. Otga qiziquvchilar bo'lsa, o'zimizni Samarqand viloyatining Pastdarg'om tumaniga ham 2ta, 3ta ot sotibdi mana shu Abdullaziz akamiz. Arabxona degan joyiga. O'sha kishining otlari mana. Yana kelgan shu bemalol so'rab, qiziqib, telefonlashaverasizlar akalar. Hozir narxi bilan kelishtirib o'tadi. Mana sizlarga ko'rsatib o'tyapti. Otni bir ko'rsin. Obunachilar pulni keyin aytaman. Kelib, ko'rib, sinib, kelishib shu yerda olib ketaveradi degan. Yosh 4 yosh. Chest Qirg'izistonda otlar. Otimiz yoshligi uchun xilodan ekan hali uloqqa kirmagan ekan. Aha. Oyoqlarini ko'rishyapti, oyoqlar tepalanmaganda mana.
Mana tuyoqlardan ham ma'lum o'zi mana ko'ryapsizlar. Oyog'i tepalanmagan. Buni akamiz nasib bo'lsa mana 4 yoshda solaman deb olib yurgan ekan. Pul zarar bo'lib olib chiqib qolgan buni Qirg'izga. O'shani olib qo'ydik aka buni. Lekin otga borishlari, xarakteri juda go'zal aka. Narxi qanaqa keyin? Aka narxini 2700 qo'ydik, kami bor. 2700. 2700. Dollarda hisoblayapti. Qolganini? Dollar. Biz dollar bo'ldi. Bizlari ham dollarga olgan. Shu nechta ot chiqargan bo'lsak, shu vaqtgacha narxlari aytilgan yo'q edi otlarimizni. Bugungi bu safarga akalamiz narxlar bilan qo'yib mana sizlarga tanishtirib boryapti. Telefon qilasizlar, so'raysizlar, kelishtirilgan narxlarda baribir 2700 dollarga deganimdan ozroq summa o'tib beradi baribir sizlarga. O'zbekiston qaysi chekkasidan bo'lishdan qat'iy nazar chet el davlatlarida bo'lib kuzatayotgan bo'lsalaringiz ham telefonda gaplashib yo uydagilarni jo'natsalaringiz uylaringizgacha dastavka qilib yetkazib beradi. Oldiniki otlarni hammasi ko'kdi. O'shaning uchun ozgina qorin solib sal haligi otlar o'zini tozalayapti aytgandachi. Yana ham hozir 1 kilodan ham yemayapgan otlar. Quruq makka, pakka umuman berilmayapti. Faqat o'tda hozir hech qanday arpa ham berilgan yo'q otlarga. Bilmay o'zimiz jo'xori bor, ozgina shu haligi saqlab qo'yilgan jo'xori bor bizda. O'shandan ozgina yeb turib jo'xorini atqot chiqardi. Mana otlarimiz ko'rinishi ham juda chiroyli. Go'zalligini qarang, aka bo'ynini qarang, bo'ynini. U shu kaminilgani uchun aka qarang, og'zi ham qonab ketdi-da. Ha, shunday. Mana bu ot qilaman, menga tarbiya qiladigan ot kerak. Hech narsa ko'rgan narsa. Mana o'zim ko'rsataman uloqini, o'zim tarbiya qilib o'rgatib olaman. Qay masa viloyat, Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, aylanpami, sinchmi, o'sha uloqqa moslayman desa moslab tushib ketaveradi aka. Odam olgandan keyin egalari o'zlariga bog'liq keyin. Ot olovdan ham qaytmaydi. Voy teleshka bor, agar nima qilsa bir solib ko'rsatib qo'yaman teleshkaga aka. Duxi o'ta baland ot. Zardan qarang. Bitta ko'rsating. Obunachilarimiz yomon qiziqadi bu otga. Teleshkaga bir solaylikmi? Mayli, bitta solib ko'ring. Bitta ko'rsataylik. Baba ko'rgani yaxshi obunachilarimiz. Zatlari ham o'ta qiziqarli, mana ko'rishlaringiz mumkin. O'zlaringiz tarbiyalaringizga bog'liq. Qanday tarbiyalasangiz otlarni shunga qarab o'rganadi otlar. Qashqadaryoning ko'pkarisiga ham, Surxondaryoning ko'pkarisiga ham hammasiga o'zlaringiz o'rgatishlaringizga bog'liq. Ko'ryapsizmi? Mana ko'ryapsizmi? Bir xil otlar bunaqangi bormaydi endi.